Jahonbank tomonidan olib borilgan O'zbekiston mamlakatdagi gender holatini baholash tadqiqotining yakuniy natijalari e'lon qilindi. 27 mart kuni hisobotning asosiy xulosalari va tavsiyalari bo'yicha xalqaro konferensiya bo'lib o'tdi. Tadbir ishtirokchilari mamlakatda ayollarning huquq va erkinliklarini amalga oshirish yo'ldagi mavjud muammolar va imkoniyatlarni muhokama qildilar. Shuningdek, O'zbekistonda so'nggi bir necha yil ichida ayollarning mehnat huquqlarini ta'minlash borasida erishilgan natijalar ham qayd etildi. Jumladan, teng qiymatdagi ish uchun ayollarga erkaklar bilan teng haq to'lashni kafolatlovchi nizomlar qabul qilindi. Ayrim sohalarda ayollar mehnatidan foydalanishga qo'yilgan cheklovlar ham bekor qilindi. 2022 yil oktyabr oyida ushbu nizomlar o'z ichiga olgan yangi mehnat kodeksi qabul qilindi. Xotin-qizlarimizni ta'lim olishi, bu o'sha bog'chadan tortib oliy ta'limgacha bo'lgan qamrovda ayollarimizga ajratilayotgan qo'shimcha kvotalar yoki bo'lmasa magistratura bosqichida o'qishga o'sha bepul imkoniyatlar ayollarga yaratilayotganligi, bu aynan yaqin kelajakda ayollarimizni yanada faol bo'lishiga qaratilgan katta zamin, mana tayyorgarchilik olib borilayotganligini ko'rishimiz mumkin. Undan tashqari biz mana ko'rib turibmizki, oldinlari turli sohalarda o'sha avtobus haydash bo'ladimi yoki mana katta yuk mashinalarini haydash bo'ladimi, ma'lum bir darajada cheklovlar bo'lgan bo'lsa, hozir mana bunaqangi cheklovlar ham olib tashlanayotganligini ko'rishimiz mumkin. Konferensiyada Jahon banki tomonidan ishlab chiqilgan ayollar, biznes va qonun yillik hisoboti ham muhokama qilindi. Hisobotda 190 mamlakatdagi gender tengligi bilan bog'liq vaziyat baholanadi. O'zbekiston boshqa 18 ta davlat qatorida yuqorida qayd etilgan ayollar huquqlarini kengaytiruvchi huquqiy islohotlarni amalga oshiradi. Ushbu chora-tadbirlar natijasida mamlakat 2022 yil oktyabr oyidan buyon gender tengligi bo'yicha qonunchilikni takomillashtirishda eng yuqori natijalarga erishgan 5 ta davlatdan biriga aylandi. Today, the World Bank. Mazkur tadqiqotimiz Buyuk Britaniya hukumatining moliyaviy ko'magida amalga oshirilgan. Bunday hisobotlar ma'lum bir mamlakatda gender tengligi holatini baholash uchun diagnostika vositalari bo'lib xizmat qiladi. Unda ma'lumotlar tahlil qilinadi. Ayollar va erkaklar uchun teng huquq hamda imkoniyatlarni ilgari surish uchun asosiy muammolar va imkoniyatlarni aniqlaydi. O'zbekiston bo'yicha tadqiqotimiz gender tengligining asosiy yo'nalishlariga, jumladan, ta'lim, sog'liqni saqlash, iqtisodiy faoliyat va imkoniyatlar, gender asosidagi zo'ravonlikdan himoya qilish, nikoh va ajrashish masalalari, shuningdek, jamoat hayotida ishtirok etishga qaratilgan. Bundan tashqari, bizning hisobotimizda ijtimoiy me'yorlar va ehtimoliy natijalar ko'rib chiqilgan. O'zbekistondagi ayollar huquqlari va idrokiga ta'sir etuvchi madaniy munosabatlar va amaliyotlar baholangan. Masalan, tadqiqotlarga ko'ra, agar ayollar mamlakat iqtisodiy hayotida erkaklar bilan teng ishtirok eta olsa, O'zbekiston yalpi milliy daromadi taxminan 29% mumkin. Fikrimizcha, ushbu foydalanilmagan iqtisodiy salohiyat 700 mingdan ortiq odamni kambag'allikdan olib chiqa oladi. Tadbir so'ngida ishtirokchilar O'zbekistonda ayollar o'rtasidagi ishsizlik darajasini qisqartirish, ularning tadbirkorlik ko'nikmalarini rivojlantirish va ta'lim olish imkoniyatlarini kengaytirish borasidagi vazifalarni muhokama qilib, o'zlarining takliflarini berishdi.